Samarkand mahalliy va xorijlik kinoijodkorlarini, qolaversa, barcha soha vakillarini hamkorlikka chorlaydigan shaharga aylanmoqda. Ayni paytda biz ushbu shaharning Sharq yulduzi kinoteatridamiz. Bu yerda yangi italyan filmlari festivali bo'lib o'tmoqda. Festival 16-chi Verona Yevrosiyo iqtisodiy forumi doirasida O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi huzuridagi Kinematografiya agentligi va Milliy kinematografiyani rivojlantirish markazi bilan hamkorlikda o'tkazilmoqda. Mazkur festival o'zining 30 yildan ziyod tarixiga ega va u qator mamlakatlarda o'tkazilgan. Bu gal esa festival uchun Samarqand shahrining tanlanishida ham o'ziga xos ma'no bor. Yevrosiyani o'rganamiz xalqaro uyushmasi yuqori sifatdagi debyut italyan filmlarini eksport qiluvchi tashkilot va ko'p yillar davomida chet elda eng muhim kinofestivallarni tashkil etib keladi. Nafaqat turki bo'ladi, bu festivalni bizni hamkorligimiz davom etsa ham to'g'ri bo'ladi. Chunki bu 3-yil davomida biz Italiya kinematografistlar bilan birgalikda bir qator tadbirlarni amalga oshiryapmiz birgalikda. Alohida qayd etish kerakki, mana afsonaviy Toshkent kinofestivalida Italiya delegatsiyasi alohida aktiv tarzda qatnashadi va doim biz mana bu yil 3-yil biz hurmatli prezidentimiz tomonidan qayta tiklangan afsonaviy kinofestivalimizda Italiya kino kunlarini o'tkazyapmiz va juda katta nufuzli delegatsiyalar ham mana qatnashyapti. Mana bugun esa mana shu kinofestivalda mana Samarqandda kinofestivalni Samarqandda o'tkazyapmiz va bu nafaqat mana shu kino kunlarini o'tkazyapmiz, Italiya kino kunlarini qolaversa mana shu 3-noyabr kuni bizda alohida kinoforum ham bo'ladi. O'sha yerda bir qator marta nufuzli Italiyadan kinorejissyorlarning tashrif bo'lgan va biz yangi kino loyihalar haqida, hamkorlik haqida gaplashib olamiz va buni alohida yana qayd etishim kerakki, bir qator hujjatli filmlarni birgalikda oldik. Mana shu Marco Polo haqida bizning madaniy merosimiz mana Italiya muzeylarida shunaqa filmlar ham oldik, lekin u hujjatli filmlar. Biz esa bugungi bizni asosiy maqsadimiz Italiya kinematografistlar bilan birgalikda katta badiiy filmni olish. Bundan ko'zlangan maqsad esa yangi italyan filmlarini targ'ib qilish hamda kino orqali madaniy xilma-xillikning qiymatini ko'rsatishga qaratilgan. Tantanali marosim yakunida Amanda Kelajak quyoshi filmlari italyan tilida va o'zbekcha subtitrlarda taqdim etiladi. Allora, ciao a tutti, io sono Andrea Men Andrea Magnani, uzoq poyga film rejissyoriman. Ushbu festivalda qatnashayotganimdan bag'oyat mamnunman. Kinematograf turli davlatlar madaniyatini birlashtiradi. Shu sababli turli kinolarni namoyish qilish muhim deb hisoblayman va o'zim odamlar sevib tomosha qiladigan filmlarni yaratishni yaxshi ko'raman. Samarqand shahriga ilk bor kelishim. Yurtingizning Buxoro, Samarqand va Xiva shaharlari o'ziga xos va betakrordir. O'ylaymanki, men yana bu shaharga kelaman va hamkorlikda loyihalar qilamiz.